Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz yurtdoshlar, aka-ukalar, yangi asalarichilar, yana sizlar bilan bir bor ko'rishtirganimga alhamdulillah, Allohga beadad shukr. Hammanglar yaxshimisizlar? Bugungi sana 30-mart 2026-yil. Aprel oyida asalarichi 5 ta qoidaga amal qilish kerak. Bulardan birinchisi tozalik, ikkinchisi ari uyani issiq ushlash, uchinchisi suv, to'rtinchisi ovqat zaxira, beshinchisi kanasiga qarshi kurashish. Shularni hozir beshalasini birma-bir qisqacha qilib tushuntirib qo'ymoqchiman. Bu birinchisi tozalik degani, aprel oyida kunlar isib qoldi mana. Romlarni bir chekkadan olib, tashqariga olib, ichlarini полный генеральный уборка qilinadi, tozalab. Endi agar biz tozalamasak, baribir arilar o'zlari ichidagi o'ligini, axlatlarini birma-bir olib chiqib tozalashga harakat qiladi, tozalaydi. Agar biz o'zimiz yordam bersak, arini kuchini tejagan hisoblanadi. Shuning uchun ariga yordam berishimiz kerak. Ikkinchisi arini uyasini qisqartirish. Oldingi videolarimda ham aytganman, arini uyani qisqaroq, issiqroq qilib ushlash kerak deyman. Ikkinchi nimamiz arini uyani issiq ushlash. Agar arini uyasini qisqartirib issiq ushlasak, o'sha oilada kasallik kelib chiqmaydi. Keyin haligi menda arim siropni ichmayapti deganlarga, agar arini bir ramkada tursa ham, ikki ramkada tursa ham, arini zich ushlasangiz, ikkita ramkadan keyin to'liq ikkinchi ramkani ham ari egallab turgan bo'lsa, uchinchisiga кормушка qo'yadigan bo'lsangiz, sirop ichadigan idishini, asalari 100% oladi uni. Endi siz to'rtta ramkada turibdi, o'zi asalaringiz ikkita ramkada turibdi, siz uni to'rtta ramka qo'yib turib, to'rttadan keyin doska qo'yib, undan keyin ovqat ichadigan idishini qo'ysangiz, asalari bu yoqdagi to'liq qoplolmay turgan, chachilib turgani hisobiga, urib turgan joylarni o'zlarini egallagani hisobiga ari yetishmovchilik bo'ladi. Bu yoqqa borib, u ikkita застановойdan, ikkita doskadan u yog'iga o'tib, ovqat olib kelgunga to'g'ri mana расплод sovib qoladi. Ana shuning uchun arini soni kamligi uchun ovqatingizga borolmaydi. Shuning uchun arini qisqartiriladi. Qisqartirilgandan keyin ikkita ramkadan keyin bo'lsa заставной doskani qo'yib turinglar, кормушкani qo'ysanglar, обязательно, albatta oladi. Keyin yana kimdir aytadi, asalarini uyasini nima keragi bor qisqartirib, o'zi shundoq ham rivojlanaveradiyu deydi. To'g'ri, asalari qishloqdan yaxshi chiqqan kuchli asalarilarni qisqartirmasangiz ham erta bahorda ular o'zlari tez rivojlanadi. Lekin kuchsiz oila, o'rtacha oilalarga yordam berishimiz shart bo'ladi. Agar arini uyasini qisqartirmasangiz, chekidagi ari yurolmagan romlari mog'orlab ketadi, namgarchilik ko'payadi unda. Ana shu asalarini uyasida askosferoz kasalligi vujudga keladi. Undan tashqari boshqa kasalliklar ham kelib chiqadi. Uchinchisi arizorda suv bo'lishi kerak, shart. Kimdir o'zi shundoq ham suv ham olib kelaveradi desa, olib kelish olib keladi. Faqat arizorni o'zida maxsus tovoqlardami, plastmas idishlardami ichiga cho'pak qilib solib tashlab, oldingi videolarimda bor. Suv bersak, ari yaqinroqdan qatnagani hisobiga arini kuchini ham tejagan hisoblanamiz, ariga yordam bergan bo'lamiz. Bir kunda bitta o'rtacha oila 100 grammdan 500 grammga to'g'ri suv iste'mol qiladi shu aprel oyida. U suv nima uchun kerak desa, tabiatdan kelayotgan gulchangni bilan suvni ikkalasini aralashtirib, bo'tqa qilib tayyorlab turib, asalari bolalariga beradi uni. Suv yaqinroq bo'lsa, ish yana ham tezlashadi, arilarga oson bo'ladi xullas. To'rtinchisi ovqat. Ovqat zaxirasi o'rtacha oilada 6 kilo, 7 kilo asali bor, ikkita romkada пергасы bor oilalar erta bahorda zo'r rivojlanadi. Agar tabiatda gulchang yaxshi kelmasa, biz asalarilar uchun oqsil berib yordam berishimiz kerak. Bu oqsilga nima kiradi desa, oqsilga eng asosiysi asalari suyib iste'mol qiladigan narsa soya uni. Anaqa tegirmondan chiqarilgan soya uni bozorda sotadi. Ikkinchisi keyin makkani uni. Buni jicha ozroq ja suyib. Yeyormaydi, lekin buni ham yeydi. Shu uchalasiga nisbatan buni sal ozroq yeydi. Makkani uni, shuni xohlasanglar aralashtirib, xohlasanglar alohida alohida qilib, sayozroq idishlarda, korobkani qopqoqlaridami, xullas, idishinglar sayozroq bo'lsa, shu narsaga qo'yib, arzon yaqinroq joylarga qo'ysanglar, yashirib ustilarigami, asalarilarga oqsilga yordam bergan bo'lamiz. Asalari tez rivojlanadi. Sirop berib tursak, shu bitta ramkasiga 50 grammdan chamalab kun ora, u ham erta bahorda beriladi xolos. Hozir o'zi tabiatdan shira kelishni boshlayapti, yaxshi kelyapti hozir. Baribir shunday bo'lsa ham ozroq-ozroqdan yordam berib tursak, asosiy asal sezoniga to'g'rilikka arilarimiz kuchayib, hozirgi 4 ramkada o'tirganlar 8 ramka, 10 ramka bo'lsa, bizga asalni shular ko'proq beradi. Qanchalik asalari uyasida arini soni ko'p bo'lsa, shuncha asal ko'p yig'adi, ishchilari ko'p bo'lsa. Beshinchi qoidamiz, asalarini bahorda kanasiga qarshi kurashish. Agar siz asalarini kanasini qarshi kurashishda yaxshi e'tibor qilmaydigan bo'lsangiz, asal ham ololmaysiz, asalaringiz ham rivojlanmaydi, kana bosib, xullas, asalaringiz oilasi nobud bo'ladi. Hozirgi kunda asalarini kanasiga полоска lar bor. Полоска qo'ysa ham bo'laveradi. Kun yaxshi isib turadigan bo'lsa, 2 litr suvga tayyorlanadigan dorilar bor. Zoaptekalarda, asalarichilik do'konlarida bo'ladi u. Flutsin 5 litrga, 7 litrga tayyorlanadi. Uni sotuvchidan so'rab olasizlar. Amikar 2 litrga tayyorlanadi. Valin, u ham 2 litrga tayyorlanadi. Samin, u ham 2 litrga tayyorlanadi. Lekin bu shu yana 2 xili bor hozir, men ulardan ishlatmaganman. Shu to'ralasini bir haftada bir qilib qayta-qayta qilib tursanglar, asalarining kanalari o'ladi. Endi asalarisi oz, buni 2ta yashiq, 4ta yashig'i bor asalarichilar uchun endi bu hozirgi bu muammo. Lekin asalarisi misol 10 ta oila, 10 ta oiladan oshiqroq bo'lsa, yanvariylarda kuchli asalarichilar bo'lsa, ular o'zi щавелевый kislotadan foydalanishadi. Щавелевый kislota buni kitobida 98% kanani o'ldiradi. Bu kanaga qarshi dori vositani eng zo'ri hisoblanadi bu. Bu maxsus o'zini дым-пушка orqali tutatib, qizdirib turib, tutatib, teshigidan haydalanadi bu. Endi uni bitta, ikkita, uchta, to'rtta asalarisi bolalarga щавелевый kislotadan foydalaning desak, nima ekan deb qiynalib qolishi mumkin. Agar yonveringlarda asalarichilar bo'lsa, shularga iltimos qilib, menikini ham bir yo'la qo'shib o'ziznikini dorilaganda dorilab beringlar desanglar, dorilab bersa yaxshi bo'ladi. Endi yonveringlarda asalarichi bo'lmasa, shu hozir men aytgan 4 xil dori, uni 5 xil, 6 xili bor. Men ko'proq shu 4 xilidan foydalanaman. Shu paytga to'g'rilikka asalarilarim kana bosib o'lgani boshqasi yo'q. Yaxshi natija beradi ular. Ham arzon, ham qulay. 4000 so'm, 5000 so'm turadi bitta ampulasi. Keyin yana asosiysi, aprel oyida asalarichi hech bo'lmaganda bir haftada bir marta shuni ustidagi to'shakchasini ko'tarib, eng chekidagi qo'yilgan romizdan keyingi заставной доска, shuni eng chekidagi romkangizni bunday qilib ochib qaraysiz. Agar doskangizga, o'rtadan qo'ygan doskangizga asalari mumparda to'qib yuborayotgan bo'lsa, язык deb qo'yadi. Endi hozir qilib yubormaslik kerak. Ular tortishni boshladimi, nimaga yo oppoqroq сушь, yo bo'lmasam сушь yo'qlar yangi to'qilgan mumparda bersanglar, asalarini ishchi asalarilar ish bilan mashg'ul bo'ladi. Asalari ko'proq tuxum qo'yadi. Keyin aprel oyida tabiatdan gulchang yaxshi kelgani hisobiga, shira yaxshi kelgani hisobiga asalarini onasi bitta bo'sh romizga 3 kun, 4 kunda urug' bilan to'ldirib qo'yadi. Shuni hisobiga asalari tez rivojlanadi. Buning uchun aprel oyida o'ta hushyor bo'lish kerak asalarichi. Agar vaqtida mumparda yo сушь berib, arini kengaytirib turmasangiz, asalarilar рой holatiga tushib, asalarilar o'zbekchalab aytganda qochib chiqib ketadi xullas. Ma'lum bir miqdori bitta ramkangizda, yashig'ingizda 8 ramka asalaringiz turgan bo'lsa, shuni kengaytirmasangiz, zichlashib mumparda tortadi. Язык tortsa ham bee'tibor bo'ladigan bo'lsangiz, asalarini yarmi tashqariga chiqadi. Daralardan ushlab qiylanib quvlab yurasiz endi xullas. Shuning uchun, shunaqa bo'lmasligi uchun aprel oyida asalarichi o'ta hushyor bo'lishi kerak. Oldingi nimamda ta'kidlaganimdek. Mumparda yoki sush berib, tez-tez nazorat qilib, asalaridan havorab turish kerak xullas. Shu bugungi qisqacha qiladigan videomiz shu. Kommentariyalarda izoh qoldiringlar. Kanalimizni rivoji uchun obuna bo'lib qo'yinglar, layklarni bosinglar. Yana bir narsa, kommentariya yozsam, bu bekorchi bo'lsa kerak, zo'rg'a turgan ekan deb tushuncha bo'lmasin. Sabab kommentariya degan narsa, men ham boshida asalarichilarga yozmaganman-u, boshimdan o'tgan narsa, molim kasal bo'lib qoldi, xullas, chorva bilan ham shug'ullanaman. Molim og'rib qoldi, YouTube'ga kirib ko'rib, mol doktorlari, kuchlik mol doktorlarni o'zini reklama qilishadi, xullas, mana qilsangiz mana bo'ladi, mana qilsangiz mana bo'ladi deb tavsiyalar berishadi. Kommentariyaga savollaringizni bersangiz, javob beramiz, yordam beramiz deydi. Shu ikkita uchta kuchli mol doktorlariga kommentariyasiga yozdim, xullas. Menda manaqa bo'lyapti, videosini ham olib tashladim. Videosini tashlang dedi, bitta ikkitasi videosini tashladim. Hali yashir kasalligiga uchraganda. Xullas, gapni qisqasi, kommentariya yozsam, ovora bo'lib yozyapman, haligilarga bittasi ham javob qaytarmayapti. Shunda xafa bo'lib ketuvdim. Shunga o'zimga o'zim boshimdan o'tganligi uchun kommentariya yozishingizga vaqtim bo'lib qolganda telefonimni qo'lga olib, kommentariyaga javob berishga harakat qilyapman. Shuni inobatga olib qo'yasizlar. Qiylanmasin deb iloji boricha kommentariyalarga javob beryapman. Bundan keyin ham javob beraman, Xudo xohlasa. Inshaalloh keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'linglar, salomat bo'linglar. Hali aytganimdek, подписка, layklarni bosishni unutmanglar. Hammanglar salomat bo'linglar, Allohga omonatsizlar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik.